haligi bizda qishloqchilikda bir şeyle to'ylar qilganda kuyov jo'ralar beqasamlarni belvoqlarni bo'yla olib yugurib nima xizmat bor yugurib yurgan paytda haligi traktorchi akamiz ham qarab kuyov jo'ralar debdi. Beshtalang teleskaga chiqqin, borib ana u ustallarni yuklab kelaylik, chiroyli qilib qo'yamiz, ustallarga chiqinglar desalik, bo'ldi ham ichib olgan teleskani ustiga chiqib olib o'tirganim ish. Manga qaralaring deb traktorchi ham. Mabodo yo'lda gay payt chiqsa qo'limni bunday qilaman, yotib olasizlar. O'tib ketgandan keyin turasizlar, tushundinglarmi? Bo'ldi ham mayli debdi. Endi ketyapti, bir postga yaqin kelib qolsa traktorchi qo'lini shu qilarmish, shu pastga tushirib ko'taramiz, bo'la yotmasmish. Ay ay hayda baqirayotganmi ichib olgan. Haligi shunday to'xtatib gay akamiz ham to'xtatib, ye aka, qonunni buzdiz. Ishtirof nima qonunni buzdim? Traktorga odam yuklab selishga mumkin emas-ku. Desa traktorchi bunday qarab, qani odam deb. Mana beshta odam turibdi. Mulki bo'ladi deb. Qanaqa mol bo'ladi? Odam bu desa, odam bo'lsa gayni ko'rganda yotardi dedi.